Chiqsam bo'laveradimi mashinaga? Ha, bo'laveradi. Assalomu. Alaykum assalom. Birontasi olib ketmadimi? Ha, hozir taksi chaqiruvdim. Yoshi kattaroq tog'a to'g'ri kelib qoldi. Shunga noto'g'ri tushundi shekilli. Juda ochiq kiyinyapsiz deb. Zonadan chiqqanmisiz? Ha, odam o'ldirib chiqqanman, qamalib. Moskvada o'tirib kelganman. Ha, Moskvadan keldingiz. Sanada ishlayaptim o'zi. Ishlayapti, lekin ulgurmayapti. Qarang, uni futbolkangizni yechib olmang lekin. Tavba qildim, ne? Yo'q, endi haligi isib ketib deymanda. Yur aylanib adirga, kelamiz birga, birga. Yoningdan ketkim kelmas, voy dod, cho'milib olsan adirga. Mast aylading, sarmast aylading, mening yuraginamga ishqni joylading. Endi halovatim yo'q, bu nima yurish endi? Voy dod, ko'ylagingni yengi yo'q. Zo'r qo'shiq, lekin. Siz aytding menga, hozir tengishtirib qo'shiqda aytdingiz. Ay, yo'q, Ko'ylagingni yengi yo'q.